Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami, kim edi? Rayhonman. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingizmiz. Birga uchamiz ekanda, ha? Ha, shunaqa. O'pta ko'rishamiz, o'ting biz tomonga ya. Rayhon, man sevaman. Ichini eri bor, O'ynagan buni sevaman. eri bor. Qani, qani? Mana, Ha? mana, Qani? mana, mana. Asalcha. Rostimizni-ku. O'zi, o'zi. Asta, asta sezdirma. Yana bitta qara, yana bitta. Bitta qara, bitta qara. O'zi. Qachon nima qilyapsan? Hammang kelma endi, hammang kelma, onasini ham sen. Rasmga tushaylik, selfi qilamiz. So'ng qaytmayapsizmi? Man sevaman, o'lay agar sevaman bor. Ey, churi. Yeri bor, mol. Yo ichma napitkasini. Napitkasini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bordi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Ani qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, inangiznikimi? Enasinikiku. Ha, man aytdim, katta u ko'ylakda. Hamma rasm tusham, qani ko'raylik, kim ekan? E, Rayhon-ku, menga yoqmaydi umuman. Ey, grupadagilar, man O'zbekiston havo yo'llarida biznesda Rayhon bilan uchaman. Ey. Ovqatlarni qaranglar, ovqatlar вообще zo'r ekan, вкусно ekan, вкусно. Rayhon jo'ra bitta bularga qalaysizlar devor. Aka, to'g'risi jonimga tegdingiz. Tinch qo'yinglar mani. Kibr ekan, kibr. Ye. Hurmatli yo'lovchilar, o'z joylarga o'tirib olinglar. Bo'pti, kabach kim edi, kim edi isming? Rayhonman. Ha, Rayhon. Vino ichasanmi yo'qmi? Yo'q. Ichmasang bizga olib ber, bizni limit tugadi, orqada ichamiz. Давай. Man sevaman. E, sevma shuni, nimasini sevasan? Ha, nimasini sevasan? Vino beryapti, bo'ldi. Men Rayhonni ko'zini sevaman. Ko'zingni seva, ko'zingizni qising, ko'zingizni qising siz. Mana qilib o'ting. E, turgan butganni sevaverasiz ekanda siz. Voy, styuardessani ham sevyapsan. Yo'q, kerak emas.